Qiyomatli do'st Sa'd ibn Robi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yuzlariga botgan halqachalar chiqarilgan pallalarda qizlari Fatima yetib keldi. Padari buzrugvorini sog' salomat ko'rib yig'lab yubordi. Jang nihoyalay deb qolgan bir paytda Rasululloh alayhi salom menga Sa'd ibn Robi haqida xabar keltiringlar. Uni ko'rsalaringiz, salomimni yetkazinglar deya amr qildilar. Muhammad ibn Maslama bilan Ubay ibn Ka'b ikkisi uni qidirib ketishdi. Yarador va shahidlar orasidan uni topish amri mahol edi. Muhammad ibn Maslama bir necha marta uning otini aytib chaqirdi. Axiri o'lik bo'lsa ham Rasulullohning amrlarini yetkazganim bo'lsin deb baland ovozda baqirdi. Ey Sa'd, Rasululloh meni sendan xabar olishga yubordilar. Senga salom aytdilar. Yonginasidan chuqur olingan bir nafas eshitildi. Juda ham past bir ovoz. Mendan ham Rasulullohga salom yetkazinglar derdi. Bu orada Ubay ibn Ka'b ham yetib keldi. Ey Sa'd, Hazrat Payg'ambar sening ahvolingni so'radilar dedi. Rasulullohga salom aytinglar. Men hozir jannatning isini tuyib turibman. Sizlarga kelsak, shuni yaxshi bilinglarki, toki tirik ekansizlar, Rasulullohga bir ziyon yetsa, Alloh taolo hech qanday uzringizni qabul qilmaydi. Sa'd shu so'zlarni aytib, jon taslim etdi. Muhammad ibn Maslama bilan Ubay aziz shahidni shu holida qoldirib orqalariga qaytishdi. Rasululloh uning shahid bo'lganini eshitib, Allohim Sa'dni izzat va ikrom bilan kutib ol, undan rozi bo'l deya duo qildilar. Va bu muhtaram zotning Allohga va Rasuliga chin ko'ngildan ixlos bilan bog'langan inson ekanini aytdilar. Ha, payg'ambarlardan boshqalar orasida bir inson yetishishi mumkin bo'lgan eng yuksak martaba budur. Shunday bir insonki, jon bozori qurilgan bu pallada chekilgan buncha aziyat orasida payg'ambarning eng buyugi janobimiz taraflaridan xossatan axtariladi, salom yo'llanadi, ahvoli so'raladi. Shahid bo'lganini eshitgach esa izzat ikrom bilan kutib olinishi uchun ulug' mavloga iltijo qilinadi. Shunday bir insonki, insonning haqiqiy qiymatini biladigan Alloh taolo va uning sharafli rasuli uning samimiyatiga guvohlik berayotir. Bu sharafdan ustun sharaf kutish bunaqa odamni insonlik hududining eng old saflaridan izlamaslik sharafning va fazilatning ma'nosini bilmaslikdir. Allohim ularni boshimizga toj qilish saodatidan bizni mahrum etma. Sa'dga ham, Sa'dni qo'lidan tutib xalqqa eltgan janobimizga ham bitmas tuganmas salomlar, sevgilar. Bir yildan keyin Badrda uchrashamiz. Jang nihoyasiga yetgan edi. Madinadan kelgan Hazrati Oyisha, Fatima, Ummu Sulaym, xullas jami 14 ayol yaradorlarni muolaja qilish bilan band edilar. Abu Sufyon 3-4 hamrohi bilan iloji boricha musulmonlar turgan joyga yaqinroq keldi va baland ovozda Muhammad tirikmi yo'qmi deb so'radi. Javob bo'lmagach, Hazrati Abu Bakr bilan Umarni so'radi. Yana javob ololmagach, Abu Sufyon, demak, hammasi o'libdi dedi. Bekor aytibsan, hammamiz sog'miz. Abu Sufyon bu ovozdan Hazrati Umarni tanidi. Gaping rostmi, ey Umar deb so'radi. Albatta rost. Unday bo'lsa, shuni bilib qo'yki, bugun biz Badrning qasosini oldik. Kelgusi yil yana sizlar bilan uchrashamiz. Uchrashuv yerimizni Badr sahrosi bo'ladi. So'ngra Abu Sufyon g'alaba sarxushligi ichida baqirib she'r o'qishga tushdi.
Ey Abu Sufyon, shunday bo'lar jang. G'alaba navbat bilandir. Bir u tomonga, bir bu tomonga mayl etar. Quduqning idishi kabi bir tushar, bir chiqar. Mana senga Badr mag'lubiyatining alami chiqarilgan kun. Badrda o'ldirilgan Hanzalaga javoban Uhudda ham bir Hanzalaning qoni to'kildi. She'rini tugatgach yana baqirdi. Yuksal ey Tangrimiz, Hubal, yuksal ey Hubal. Shunda Rasululloh alayhissalom bu yoqda turib unga javob bermaysizlarmi dedilar. Nima deylik yo Nabiyalloh? Alloh eng ulug'dir, eng buyukdir denglar dedilar. Hazrat Umar baland ovoz bilan Alloh Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni so'zlarini takrorladi. Abu Sufyon, bizning Uzzo degan eng sharafli bir butimiz bor. Sizlarning uzzolaringiz yo'q dedi. Bu so'zlarga ham yana Rasululloh alayhi salomning amrlari bilan Alloh bizning mavloyimizdir, sizlarning mavlolaringiz emasdir degan javob qaytarildi. Abu Sufyon o'qigan she'r bilan payg'ambar janobimiz aytdirgan javoblar o'zaro vazn va qofiyada juda uyg'un kelayotgan edi. Abu Sufyon bu she'riy munozarani bunday yakunladi. Ey Umar, o'liklaringizni sizlarga yoqmaydigan ba'zi holatlarda ko'rasizlar. Mening buyrug'im bilan qilinmadi bu ishlar, ammo to'sqinlik ham qilmadim. Unutma, kelgusi yil uchrashuv joyimiz Badr bo'ladi. Hazrati Umardan kelishdik degan so'zni eshitgach, orqasiga qaytib ketdi. Quraysh qo'shini qisqa vaqt ichida ketishga hozirlik ko'rib, Makka yo'lini tutdi. Yo'l-yo'lakay Madinaga kirib, ziyon yetkazmasinlar degan xavotir bilan Rasululloh alayhi salom Hazrati Ali'ni kuzatuvchi qilib yubordilar. Hazrat Ali qaytib kelganida Rasululloh alayhi salom so'radilar. Ular otlarga minishdimi yoki tuyalargami? Tuyalarga minishdi. Otlarni esa yonlariga olishdi. Demak, Makkaga yo'l olishibdi. Abu Sufyon va uning qo'shini musaffar qadamlar bilan Makka tomon borar ekan, izidan la'nat va g'azab ta'qib etib kelayotganidan bexabar edi. Ular ketgandan keyin Rasululloh alayhissalom yarador va o'liklarni oralab yura boshladilar. Manzara chidab bo'lmas darajada achinarli edi. Ba'zi shahidlarning burunlari, quloqlari, jinsiy a'zolari kesilgan jasadlar tanib bo'lmaydigan ahvolda edi. Parishon holda yotgan amakilariga ko'zlari tushdi. Qayg'ularining cheki yo'q edi. Umrlarida boshqa hech bir hodisaga bunchalik kuymagan, g'amga botmaganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam jasad boshida turib, bundan ham achchiqroq musibat ko'rmasam kerak. Bu qadar qayg'uli hodisaga duch kelmaganman dedilar. Keyin ko'zlarida yosh bilan sahobalarga yuzlanib, Samoda Hamza Alloh va Rasulining arslonidir degan yozuv bor. Buni menga shu payt yaqinlashib kelayotgan ammalari Safiyaga ko'zlari tushib, Zubayr ibn Avvomga onangni orqaga qaytar dedilar. Zubayr qaytarmoqchi bo'ldi, lekin Hazrat Safiya qaytishni istamadi. Ukamga nima qilishganini bilaman. Alloh yo'lida bunga ham bundan yomonrog'iga ham roziman dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llarini amakilarining ko'ksilariga qo'yib duo qilayotganlarida Safiya ham yetib keldi. Hamza roziyallohu anhu jasadi boshiga o'tirib olib ovozsiz yig'lay boshladi. Bir ozdan keyin Hazrati Fatima roziyallohu anhu kelib unga qo'shildi. Rasululloh alayhissalom ham o'zlarini tutolmay achchiq ko'z yoshlarini to'kdilar.
Jobir va otasi Abdulloh. Madinadan shoshib kelganlar orasida hali balog'at yoshiga yetmagan Jobir ibn Abdulloh ham bor edi. Jobir Madinada otasi bilan xayrlashar ekan, uni boshqa tirik holda ko'ra olmasligini sezgan edi. Shahid otasining jasadini ko'rmoqchi bo'lganida kattalar ruxsat berishmadi. Jobir ularning qarshiliklariga qaramay o'zini otasi yotgan tomonga urdi. Borib ustidagi matohni ko'tardi. Burda-burda qilib tashlangan bir jasadni ko'rdi. Yosh to'la ko'zlarini atrofdagilarga qadadi. Bu mening otam ekanini qayerdan bilaman degandek bo'ldi. Kattalar uning maqsadini nigohlaridan uqib olishgan edi. Ulardan biri jasadning oyoq barmoqlarini ko'rsatdi. Biz uni shu barmoqlaridan taniy oldik. E'tirozga asos qolmadi. Bir kun avval xayrlasha turib uni o'pib, to'yib-to'yib hidlagan. Dunyoda Rasulullohdan keyin sendan da azizroq bir borlig'im yo'q ey o'g'lim deya vasiyat qilgan otasi endi qiymalab tashlangan jasad holida yerda yotardi. Otasining vujudi qanday parchalangan bo'lsa, uning ham yuragi shu taxlit parchalangan edi hozir. Ko'zidan tinmay yosh oqardi. Atrofdagilar yig'lama deb tasalli berishardi. Rasululloh alayhissalom unga shu so'zlarni aytdilar. Otang uchun yig'lasang ham bo'ladi, yig'lamasang ham. Shuni yaxshi bilginki, sizlar uni ko'targunlaringcha ustida malaklar soya solib turadi. Vaqtni o'tkazmay shahidlarni ko'mish kerak edi. Janoza namozlarini eng buyuk zot imomliklarida eng muborak jamoat o'qidi. Hech bir shahid yuvilmadi va kafanlanmadi. Faqat Hanzalani malaklar yuvib poklab qo'ygani Rasulullohni hayratga soldi. Madinaga qaytgach uning bir kechalik zavjasidan ahvolini so'rashacak. U ertalab g'usl qilishga ham ulgurmay jangga yo'l olgan edi deb javob berajak. Bundan tashqari Hanzala shahidlar orasida burni va quloqlari kesilmagan birdan bir shahid edi. Quraysh xotinlari unga rahm qilgani uchun emas, balki mushrik va kofir otasi Abu Amr rohib uning yoniga hech kimni yo'latmagani uchun shunday bo'lgan edi. Shahidlar qabrga ikki kishidan qilib qo'yildi. Hazrati Hamza bilan Mus'ab ibn Umayr birga ko'mildi. Mus'abning jasadini olib kelishganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ushbu oyatni o'qidilar. Mu'minlar orasida o'zlari Allohga bergan u zotning yo'lida jihod qilib shahid bo'lish haqidagi ahdu paymonlariga sodiq bo'lgan kishilar bordir. Bas ulardan ayrim kishilar o'z ahdiga vafo qildi, ya'ni shahid bo'ldi. Ulardan ayrim kishilar esa shahid bo'lishga intizordir. Ular munofiqlarga o'xshab Allohga bergan ahdu paymonlarini o'zgartirganlari yo'q. Ashob surasi 23-oyat. Oyatni eshitganlar Rasul akram janobimiz nima demoqchi bo'lganlarini anglashdi. Janobimiz sallallohu alayhi vasallam ko'mish uchun keltirilgan har ikki kishidan qaysi biri Qur'onni ko'proq bilishini so'rab, ko'p bilgan shahidni yerga qiblaga yaqinroq qilib qo'yar edilar. Ba'zi musulmonlar o'zlariga tegishli shahidlarni Madinaga olib ketmoqchi bo'lishdi. Tuyalarga ortib yo'lga chiqishdi. Bu orada Amr ibn Jamuhning o'g'illari ham otalarini tuyaga ortishdi. Lekin tuya tuyoqlari yerga mixlangandek turib olib,
bir qadam ham oldinga jilmadi. O'nga yoki chapga boshlaganlarida bemalol yurar, boshini Madina tomon burishgan zahoti esa taqqa to'xtab qolar edi. Bunda bir hikmat bo'lsa kerak deb Rasululloh alayhissalomning huzurlariga borib voqeani tushuntirishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu holni ilohiy ishoradan deb qabul qildilar va olib ketilgan shahidlarni ham qaytarib Uhudda ko'mishga buyurdilar. Amrlari ijro etildi. Shu tariqa Amr ibn Jamuhning Allohim menga shahidlikni nasib et, bu yerlarga yana qaytib kelishimga yo'l qo'yma deb qilgan duosi tamomila ijobat bo'lgan edi. Barcha shahidlar ko'mib bo'lingach, Rasululloh alayhi salom sahobalarga yuzlanib, "Turinglar, saf tortinglar, Parvardigorimga munojotimni arz qilayin" dedilar. Hamma barobar o'rnidan turib, Sultoni Anbiyoning orqalarida saf tortishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mung to'la qalblarini Haq taologa ochib niyoz etdilar. Allohim, barcha maqtovlar senga xosdir. Allohim, sendan keng qilib qo'yganini toraytiradigan, tor qilib qo'yganingni kengaytiradigan hech kim yo'q. Sen hidoyat qilmaganini to'g'ri yo'lga boshlaguvchi, sen hidoyatga boshlaganini yo'ldan ozdiruvchi topilmagay. Sen bermaganini bera oladigan, berganingga to'siq bo'ladigan kuch mavjud emas. Yaqinlashtirganingni uzoqlashtiruvchi, uzoqlashtirganingni yaqin keltirguvchi yo'qdir. Allohim, barakotingdan, rahmatingdan, ikromingdan va xazinangdan bizga mo'l ko'l nasibalar ber. Allohim, tugamaydigan, o'zgarmaydigan doimiy ne'matingni istayman. Muhtojlik kunlarda yordam berishingni, qo'rqinchli kunda halovat bag'ishlashingni istayman. Bizga berganing va bermaganing narsalarning yomonligidan senga sig'inaman. Allohim, bizga iymonni sevimli qilgaysan, qalbimizni bezatgaysan, kufrni, fosiqlikni va isyonni yomon qilib ko'rsatgaysan va biz to'g'ri yo'lning yo'lovchilari jumlasidan qilgaysan bizni. Allohim, bizni islom dinida bo'lgan holimizda vafot ettir. Musulmonlarni bizga sevimli qil, solih bandalarning jumlasidan ayla. Pushaymon bo'lmay, fitnaga berilmay yashashni nasib et. Allohim, payg'ambaringni yolg'onchi qilib, sening yo'lingdan adashtirish uchun chiqqan kofirlarni yo'q qil. Azobingni va ofatingni yomon oqibatini ularni ustiga tushir. Ashobi kirom sarvari koinotning bu duolari chin ko'ngildan amin deb turishdi. Duo tugagach Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hazin bir ovoz bilan bunday dedilar: "Men buning shohidiman. Shubhasiz Alloh yo'lida yaralanganlar bir kishini qiyomat kunida Alloh taolo yarasidan qonlar oqib turgan holda keltirajak. Yarasidan oqayotgan qonning rangi qon rangidir, ammo hidi mushukning hidiga o'xshash bo'ladi. Mushriklar jang maydonida tashlab ketgan o'liklarni musulmonlar ham ularning qilmishlariga javoban xor qilish imkoniga ega edilar. Bu ular uchun qasos yo'li bo'lishi mumkin edi, lekin Rasul akram ilohiy nazoratda edilar va har bir harakatlari kuzatib turilgan edi. Chunonchi bu xususda qanday yo'l tutish Jabroil alayhissalom keltirgan vahiy vositasida aniq bo'ldi. Ey mu'minlar, agar sizlar o'zingizga yetgan biron ziyon zahmat uchun intiqom olmoqchi bo'lsangizlar, u holda faqat sizlarga yetkazilgan ziyon barobarida intiqom olingiz. Ammo
Agar intiqom olmay, sabr toqat qilsangizlar, albatta sabr qiluvchi kishilar uchun bu intiqom olmoqdan yaxshiroqdir. Ey Muhammad, bu da'vat yo'lida sizga yetgan ozor, aziyatlarga sabr toqat qiling. Yolg'iz Alloh yordami bilangina sabr qilishga qodir bo'lursiz. Ularning, ya'ni mushriklarning dinga kirmaganliklari ustida mahzun bo'lmang. Ularning makru hiylalaridan siqilmang ham. Zotan Alloh taqvodor va chiroyli amallar qilguvchi zotlar bilan birgadir. Nahl surasi 126-128 oyatlar. Bu oyatlar nozil bo'lishi bilan Rasululloh alayhissalom mushriklarning jasadlarini xor qilishga izn bermadilar. Jazoni ham, mukofotni ham Alloh taolo irodasiga qoldirishni ma'qul ko'rdilar. Madina sari yurishga amr berildi. Shu tariqa Uhudda 100ga yaqin shahid qoldirib, bir kun avval kelgan yo'llaridan qaytib ketishdi. Uhudda qolgan shahidlarning aniq soni 97 ta edi. Sahobalar Rasululloh alayhissalomning amrlariga bo'ysunishsa, g'alabaga erishishlari, aksincha amrni bajarishmasa, mag'lub bo'lishlari yana bir marta ayon bo'ldi. Aynan so'qmog'iga qo'yilgan soqchilar amrga itoat etib, joylarini tark etishmaganida bugun musulmonlar shu yo'ldan g'olib sifatida o'tib borishlari shubhasiz edi. Albatta, ular musulmon kishini parishon va mag'lub etish uchun joylarini tashlab ketishgani yo'q, balki ko'zlarini sehrlagan o'lja dardi davosi yo'q dardlarning boshga tushishiga sabab bo'ldi. Ajabo, ular joylarida turishganida Rasululloh alayhissalom ularga sizlar jangga qatnashmadilaringiz, o'ljadan o'lish olishga haqqingiz yo'q, deydilar degan xayolga borishdimi? Yoki qalblarida jang qilganlarga nisbatan oz o'ljaga ega bo'lish xavotiri bor edimi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jangdan avval ularni so'qmoq yo'lga qo'yib, bu yerdan qimirlamaslikni qattiq tayinlagandan so'ng, hech bir inson o'ziga taqdir qilingan rizqqa ega bo'lmay turib o'lmaydi. Allohdan qo'rqing va rizqingizni pok, halol yo'llardan qidiring deb aytgan so'zlaridagi hikmat shu tariqa qanday ravshan bo'ldi? Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bu so'zlarni ayni paytida aytgan edilar. Ammo ko'zlarini qoplab olgan mol-mulk hirsi shuncha shahid berishga, yuzlarcha qalblarning yonishiga, xotinlarning tul, bolalarning yetim qolishiga sabab bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu mavzuga ortiqcha kirishishni lozim ko'rmay, birodarlarimiz bizga nisbatan insofli harakat qilishmadi deyish bilan kifoyalandilar. Uhuddan qaytish. Madina aholisi mag'lubiyat haqidagi xabarni eshitgan shahid va yaradorlar haqidagi ba'zi ovozalar yetib kelgan edi. Ko'zlarda yosh, qalbda xavotir bilan hamma yo'lga chiqib, yaqinlarini kutar, tezroq didor ko'rishish ilinjida ko'z tikar edi. Nihoyat uzoqdan qo'shin ko'rindi. Ko'plar yarador vujud bilan qaytayotgan edi. Ayniqsa Rasululloh alayhissalomning mudofa jangi haqidagi takliflariga qarshi chiqqan kishilarning jarohatlari yana ham og'irroq edi. Jahshning qizi hamna avval ukasi Abdulloh ibn Jahshning shahid bo'lganini eshitdi. Tavakkul bilan albatta biz Allohning qullarimiz va albatta yana unga qaytamiz mazmunidagi Inna lillahi va inna ilayhi rojiun oyatini o'qidi. So'ngra Alloh uni rahmatiga olsin va mag'firat qilsin dedi. Hamnaning yaqinlaridan ikkinchi shahid tog'asi Hamza edi.
Buni eshitganida ham haligi oyatni o'qidi. Allohning mag'firatini tiladi. Shahidlar sanalayotgan edi. Saldan keyin eri Mus'ab ibn Umayrning o'lganini eshitdi-yu, o'zini tuta olmay dod solib yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu holni ko'rib, xotinning nazdida erning alohida o'rni bor deb qo'ydilar. Dinar oilasidan bir xotin ham yaqinlaridan 3 kishini intiqlik bilan kutardi. Uning otasi, ukasi va eri Uhudga ketishgan edi. Kutgan kishilaridan hech birini ko'ra olmadi. Ammo ularning shahid bo'lganini eshitganida o'zini yo'qotib qo'ymadi. Matonat ko'rsatdi. Hurmat va odob ila Rasulullohga yaqin kelib, "Ey Allohning payg'ambari, siz sog' bo'lgandan keyin boshga tushgan boshqa musibatlar ahamiyatsizdir," dedi. Bu so'zlar iymon nuri bilan ziynatlangan Alloh va Rasuliga tobeylikni eng yuksak martabasiga yetishgan bir qalbdan chiqayotgan samimiy tuyg'ular ifodasi edi. Birgina jumladan iborat, lekin bu jumlaning qiymatiga loyiq qadr topilajak joy ham bittaginadir. Bu so'zlar ulug' Mavlo qadrlagani qo'shinga peshvoz chiqqanlar orasida 14 yashar bolakay ham bor edi. U ham jangga qatnashishni istagan, lekin Rasululloh alayhi assalom ruxsat bermaganlari uchun qaytishga majbur bo'lgan edi. Hozir u qaytganlar ichidan otasini qidirib, u yoq bu yoqqa yurar, tezroq quchog'iga otilishni istar edi. Nihoyat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga ko'zlari tushib, "Abu Said Xudri emasmisan?" deb so'radilar. "Xuddi shunday, ey Allohning rasuli, otang haqqiga Allohdan mag'firat so'ra." Abu Said Rasulullohning maqsadlarini tushundi. Otasiz qolganini va endi uyga yolg'iz qaytishini o'ylab yuragi o'rtandi. Ko'zlari jiqqa yoshga to'ldi. Uyida intiq bo'lib xushxabar kutib o'tirganlarga borib, "Otam shahid bo'libdi," deyishning naqadar og'ir ekanini his etib ezildi. Endi oila tashvishlari o'zining yelkasiga tushacak. Ham yetimlik alami, ham yoshiga oila boshlig'i bo'lish mas'uliyati unga baravariga tushgan edi. Madinaga kirayotganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Muozga qarab, "Sizlar masjidgacha borib o'tirmanglar. Uylaringizda dam olinglar, yaradorlaringizga qaranglar," dedilar. Hamma uy-uyiga tarqaldi. Ammo Sa'd Rasululloh alayhi vasallam bilan masjidga bormasa, ko'ngli tinchimasligini bilardi. Ayrilmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaradorlarni masjidga davolash haqida ko'rsatma berib, savodlarini yechish uchun uylariga kirdilar. Qilichlarini Hazrat Fatima roziyallohu anhuga uzatib, tozalashni buyurdilar. Savodni yecha turib, bunday dedilar: "Mushriklar endi hech ham bizga ziyon yetkaza olmaydi. Musulmonlarning yengib qaytishi, xususan shahid bergan oilalarda bolalar va xotinlarning faryodlari ba'zi kishilarning ich-ichidan suyunib, yuzida sovuq kulgi ifodalari ko'rinishiga sabab bo'ldi. Ular qalbi nifoq va kufrga to'la kishilar toifasi edi. O'lgan musulmonlar uchun yahudiylarning o'tirib ko'z yosh to'kishi albatta aqlga sig'masdi. Munofiqlar esa aksincha bu mag'lubiyatni o'zlari uchun zafar deb tushunishardi. Mushriklar qozongan g'alabani
o'zlarinikiday bilishar, burchak burchakka o'tib olib bir-birlarini tabriklashar edi. Ibn Salul "Men buyukman, o'ylaganlarim to'g'ri" degan ma'noda gapga quloq solishganida u yerda jon bermagan bo'lishardi. "Bormanglar dedik, ammo gap uqtira olmadik" derdi. "Tushuntira olmagan bo'lsang, xafa bo'lma ey Ibn Salul, Qurayshliklar ularga tushuntirib qo'yishdi. Sen hech qachon bu qadar chiroyli tushuntira olmasding. Aslini olganda-ku, ular bu tarzda gap uqqanlaridan men g'oyatda xursandman." Mushriklar kechasi kelib Rasululloh alayhi assalomga suiqasd qilishlari ehtimoli borligi uchun musulmonlar navbat bilan soqchilik qila boshlashdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shom va xufton namozlariga Sa'd ibn Muoz bilan Sa'd ibn Ubodaga suyanib chiqdilar. Jisman bu darajada charchagan janobi payg'ambarimiz ruhan yanada xorg'inroq ekanliklari tabiiy hol edi. Makkaga qaytayotgan mushriklar Aqiq degan joyga qo'shinga dam berishdi. Istirohat asnosida bir yerga yig'ilib ahvolni muhokama qilishdi. Ular g'alabaga erishib, Badr jangidagi mag'lubiyatni qasosini olishgan edi. Ammo zafarning cho'qqisiga chiqib turib, musulmonlarni tak tomiri bilan quritib yuborishga imkon tug'ilib turgan bir paytda jangni to'xtatib orqaga qaytib ketish hech qaysi mantiqqa to'g'ri kelmasdi. Hal qiluvchi bir damda ular butunlay tormor qilinmasa, nega shuncha yurib kelindi, qurbonlar berildi. Axir Uhudda ulardan ham ancha muncha odam o'ldi. Abu Sufyonning siqishtira boshlashdi. Qo'limizga tushganlarida ildizlarini quritmay turib yana qo'yib yuborganimizning sababini bizga tushuntirib ber deyishardi ular. Biz nima uchun bu yerga keldik? Nima, mag'lub bo'lib orqaga qaytyapmizmi? Ularni qo'yday bir-bir pichoqlab pichoqdan o'tkazish imkoniyati tug'ilgan bir paytda hali ko'rasizlar. Ular ertaga yana kuch to'plab ustimizga bostirib kelishadi. Boshimizga balo bo'lishadi. Abu Sufyon bu tanalarga javob berishdan ojiz edi. O'zining katta xatoga yo'l qo'yganini endi tushuna boshladi. Intiqom olindi. Bu dars ularga yetadi deb o'ylabdi. Holbuki musulmonlarni oxirigacha tormor etishganida katta xavfdan butunlay qutulgan bo'lishardi. Abu Sufyonning peshonasidan quyilayotgan terlar ichida o'tayotgan qirindilarning alomatlari edi. Lekin bu borada Safvon ibn Umayyaning fikri boshqacha edi. Qaytib borib ikkinchi marta to'qnashsak, ishimiz g'alaba bilan tugashiga men ishonmayman, derdi Safvon. Ibn Salul bilan qaytganlar va hali hech jangga kirmagan madinaliklar qasos olishga bir tushib ketishsa nima bo'lardi unda? Bizni pishgan tovuq go'shtiday yeb qo'yishardi. Munozaradan hech qanday natija hosil bo'lmadi. Kech tushib, dam olish payti keldi. Qolaversa, hamma jang qilib, yo'l yurib charchagan, shunday holatda qaytadan Madinaga yurish imkonsiz bir ish edi. To'g'ri xulosa chiqarish uchun eng ma'qul yo'l tong ottirish. Ta'qib Hamro'ul Asad safari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mushriklarning qaytib kelishidan xavotirda edilar. Bomdod namozidan keyin Bilol radhiyallohu anhu Rasulullohning amrlari dushman ta'qib etiladi. Ammo kecha jangga qatnashmaganlar bu safarga ham qatnashmaydi deya jar solib Madina ko'chalarini aylanib chiqdi. Xuddi shu paytda bir tijoratchi Rasululloh alayhi salomning huzurlariga kelib, hozirgina Makka'dan qaytganini,
Yo'lda Abu Sufyonning qo'shinni istirohat uchun to'xtab, Madinaga qayta hujum qilish masalasini muhokama qilishayotganini xabar berdi. Uning bu xabari Rasululloh alayhissalomning to'g'ri taxmin qilganlarini isbotladi. Bundan boshqa yo'l yo'q edi. Kecha jangdan qaytganlardan hech kim mening urushadigan holim yo'q demadi. Musulmonlar darhol amrga itoat etib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak tug'lari ostida saf tortishdi. Yo Rasululloh, men Uhudda qatnasha olmadim, chunki otam menga bu yerda qolib singillarimga qarab turishni buyurgan edilar. Izin bersangiz, bu safarga men ham qo'shilsam. Jobir ibn Abdullohning bu samimiy so'zlarini Rasululloh alayhi salom qabul qildilar. Uhud jangida qatnashmagan holda bu safarga chiqishiga izin berilgan yagona kishi Jobir bo'ldi. Dushanba kuni ertalab yo'lga chiqishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yana soatlarini kiyib olgan, faqatgina ko'zlari ko'rinib turar edi. 630 nafarlik qo'shinning aksariyati yaradorlar edi. Madinada Rasululloh alayhi salomning o'rnilariga yana Abdulloh ibn Ummu Maktum imom bo'lib qoldi. Qo'shinning tug'i Hazrati Ali roziyallohu anhuning qo'liga berildi. Madinadan 16 chaqirim uzoqlikda Xurmoul Asad degan joyga yetib kelganlarida qo'shinga dam berildi. Ana u odamni qaranglar. Hamma sergaklanib ishora qilingan tomonga qaradi. Yerda yotgan bir kishi bu ovozdan cho'chib uyg'ondi va sakrab turib orqasiga qaramay qocha boshladi. Yarador bo'lmagan bir necha kishi uning orqasidan quvib ketishdi. Ko'pdan quyon qochib qutulmas, uni darrov tutib olishdi. Voh voh, shoir Abu Azzani ko'rish vaqtiga muyassar bo'libmiz. Jonim senga fido bo'lsin, ey Osim, meni qo'yib yubor, yo'limda ketay. Biz kelmay turib ketsang bo'lardi, ammo endi ketishingga ruxsat yo'q, ey Abu Azza. Abu Azza umrida hozirgidek hayajonlanmagan, bu qadar o'zini yo'qotmagan, yuragi bunchalik kin va nafratga to'lib toshmagan edi. Uni uyg'otmasdan shu holda tashlab ketgan makkaliklarni, ayniqsa Saffon ibn Umayya bilan Jubayr ibn Mutimni bo'ralab so'kar, orqalaridan butun boshli qo'shinga yetarli la'nat yog'dirar edi. Keyinroq ichini pushaymonlik hissi cho'lg'adi. Bir tiyin ham olmasdan hayoti bag'ishlangan kunlarni esladi. Undan istalgani faqat tilini tiyishi edi. Aybini kechirgan odamlarga bila turib xiyonat qilishning jazosi balki bu safar hayoti bilan o'tashi lozimdir. Bu baloni boshiga o'zi o'z qo'llari bilan keltirganini o'ylagan sari telbaday bo'lib qoldi. Yuzini g'am, pushaymonlik, qo'rquv, g'azab va nafratdan paydo bo'lgan bir mag'zunlik qopladi. Ey kallavaram, aybingni kechirganlarga qarshi qo'shin to'plash senga qolganmidi? Tuf sening aqlingga ham, tilingga ham deb tinmay o'ziga ma'lumot qila boshladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga kirib kelganida ko'zlarida qandaydir umid uchqunlari porlaganday bo'ldi. Chunki yana avvalgiday yolvorib kechirimga erishish imkoni bor. Yo Muhammad, men Uhudga o'z istagim bilan chiqmadim, jabr majbur qilishdi. Bu safar ham meni kechirishingni so'rayman. Ijobiy munosabat sezilmadi. Endi yig'loqi bir ovozda yalinishga tushdi. Buning ustiga hali voyaga yetmagan qizlarim bor. Xo'p desang, hayotimning qolgan qismini ularni parvarishlash bilan o'tkazsam, qasam ichim aytamanki, bundan keyin senga qarshi bir og'iz ham gapirmayman. Abu Azza to'g'ri so'zladi. Bundan keyin u Rasul akramga qarshi bir og'iz ham gapirmaydi, gapira olmaydi. Chunki
hayoti nihoyasiga yetgan, ajal kelib yoqasiga yopishib bo'lgan edi. Rasululloh alayhissalom uning so'zlarini oxirigacha tinglab, bunday hukm o'qidilar: Vallohi, endi yuzlaringni Makkaga surmaysan, Muhammadni yana bir marta aldadim deb ham ayta olmaysan. Mu'min bir masalada ikki marta aldanmaydi. Kechani shu yerga o'tkazadigan bo'lishdi. Rasululloh alayhissalom o'tin yig'ib kelishni buyurdilar. Bir necha joyda o't yoqildi. Bundan maqsad katta bir qo'shin kelyapti degan fikr uyg'otish va mushriklarning ko'zini qo'rqitish edi. Huzo'a qabilasidan Ma'bad ismli bir kishi Makkaga ketayotib, yo'lda musulmonlar qo'shiniga duch keldi. Rasululloh alayhissalomga yaqinlashib, salom berdi va ko'ngil so'radi. Huzo'a qabilasi musulmonlikni qabul qilmagan, Ma'bad ham islomga kirmagan. Shunday bo'lsa-da, Rasulullohni hurmat qilishar, sevib ardoqlashar edi. Bir necha daqiqa o'tirib suhbatlashdi. Keyin xayrlashib, yana yo'lida davom etdi. Ravho deb atalgan mavzeda Abu Sufyonga duch keldi. Abu Sufyon uning musulmon emasligini bilardi. Bizga qanday xabaring bor, ey Ma'bad? Ma'bad jiddiy ohangda: Xabarim sizni mamnun qilmasligi mumkin, ey Qurayshning ulug'i, dedi. Xo'sh, nima gap? Muhammad Madinadan katta qo'shin bilan yo'lga chiqqan. Mag'lubiyatning alamini olish va temirni qizig'ida bosish maqsadida butun Yasrib xalqi qo'lni qo'lga berib kurashga otlanishgan. Bu gal ularga bas kelishlaringa ishonmayman. Nimalar deyapsan, ey Ma'bad? Biz ularni tavbalariga tayantirib kelyapmiz-ku. Xabaring yo'qmi? Sizlar butun Yasrib xalqi Uhudda bo'ldi deb o'zlaringni ovutyapsizlar, xolos. Ammo haqiqatda bunday emas va tez orada buni bilib olasizlar. Ular hozir qayerda? Aniq bir nima deya olmayman. Men ularni Hamro ul Asadda ko'rdim. Menga shunday tuyulyaptiki, sizlar bu yerdan ketmay ularning otlari ko'zlaringa ko'rinib qolishi mumkin, dedi-da ular bilan xayrlashdi. Bu paytda Madina sari ketayotgan kichik bir karvon Ravxoga yetib keldi. Qayoqqa ketyapsizlar, deb so'radi. Yasribga, degan javob berishdi. Qanday yumush bilan? Oziq-ovqat izlab. Sizlarga bir taklifim bor. Qanday taklif ekan, ey Qurayshlik? Mening gaplarimni Muhammadga yetkazsalaring, evaziga ukozga kelganlaringda tuyalaringga mayiz ortib yuboraman. Taklifim ma'qulmi? Albatta. Bunday taklifga yo'q deb bo'larmidi? Unday bo'lsa, Muhammadga uchrab Abu Sufyonni ko'rdik. Ular yana ustilaringa bostirib kelib, sizlarni qilichdan o'tkazmoqchi deb aytinglar. Keyinchi bor gap shu, xolos. Bu ishni bajarsalaring bo'ldi. Karvondagilar xursand bo'lib bir-birlariga qarashdi. Bir og'iz gapni yetkazishdan osonroq ish bormi? O'zlari ham o'sha yoqqa ketishayotgan bo'lsa. Ma'qul, ey Abu Sufyon, so'zingni Muhammadga yetkazishimizga ishonching komil bo'lsin. Sizlar ham qoplaring mayizga to'lishidan shubhalanmanglar. Unutmanglar, ukozda uchrashamiz. Ahdu paymon qilishib, karvon Madinaga yo'l oldi. Abu Sufyon ayonlarga yuzlanib, sizlar qanday fikrdasizlar, deb so'radi. Birinchi bo'lib Safvon ibn Umayya so'z boshladi. Men Makkaga ketish tarafdoriman. Musulmonlardan o'chimizni olib, ularning ta'zirini berdik. Ma'bad aytgan gaplar rost bo'lsa, ish nima bilan tugashini hech kim bilmaydi. Makkaga mag'lub bo'lib kirib borishni istamayman. Abu Sufyon Safvonning so'zini ma'qullab, men ham shu fikrdaman, ey Umayya o'g'li, dedi va ovozini yana ham balandlatib davom etdi. Darhol yo'lga chiqamiz. Vaqtni boy bermay ketishga tayyorgarlik ko'rilsin. Abu Sufyon qo'shin ichidan kimningdir boshlab ulgurmagan so'zini bo'lib,
qat'iy ohangda bunday dedi. Ammo lekin yo'q. Sizlar erishgan g'alabamizni pisand qilmayapsizlar. Qo'lga kiritilgan bunday sharafni boy berishga qarshiman. Qani ketdik. Qo'shin Makka sari jildi. Uhud jangidan umuman olganda hammaning ko'ngli to'lgan edi. Shu bilan birga g'alaba ularga qimmatga tushdi. Uhudda ko'plab makkaliklarning jasadlari qoldi. O'g'li va eridan ketma-ket judo bo'lgan Sulofa hamon tishlarini g'ijirlatib, "Hali mendan ko'radiganingni ko'rasan, Osim," deb g'uldirab borardi. G'alabaga erishilgan bo'lsa ham, qadrdonlarini tuproqqa berib qaytish og'ir edi. Abu Sufyonning esa quvonchi ichiga sig'maydi. Badr jangida yo'qotgan qarindoshlari uchun motam libosini kiygan xotini Hind bir yildan beri uni yaqiniga yo'latmasdi. Mana endi qasos olinib, xotini motam libosini yechadigan bo'ldi. U yana xotini bilan birga bo'lishini o'ylab qattiq hayajonga chulg'andi. Qo'shin sher va raqslar jo'rligida Makkaga tobora yaqinlashardi. Sherlar qurayshliklarning qahramonlarcha kurashib musulmonlarni Uhud tog'i etaklarida mag'lub va parishon holga tashlab kelayotganlari haqida edi. Ayniqsa dovul chalib qo'shiq aytayotgan ora-sira chir aylanib raqs tushayotgan xotinlarning shodligi cheksiz, shahidlarning badanlaridan kesib bo'yinlariga taqib olgan parchalar badbo'y hid chiqara boshlagani ham ularning tabini buzmasdi. Hatto ular bo'yinlaridagi eng et parchalarini bir-birlariga ko'rsatib maqtanishar, falonchiniki deb kesib oldim deb ko'z-ko'z qilishar edi. Umidsiz bir yarador. Qo'shin safida borayotganlar ichida g'alaba nashidasidan hech ham bahra ololmagan birdan bir kishi Ubay ibn Xalaf edi. U ora-sira qattiq o'q tortib qo'yar, "Men bu yaradan qutulolmayman," deyishdan tinmasdi. Uning bu holatini ko'rgan hamrohlari mazah qilib ustidan kulishar, bo'ynidagi salgina tilinib ketgan ahamiyatsiz yarasiga qarab bir-birlariga gap otishar edi. "Voh, voh, juda yomon yara bo'libdi-da." Ubayning o'rnida boshqa odam bo'lganida fig'oni falakka chiqardi. Chidab turishiga qoyilman. Ubay haqiqatdan ham azob chekayotgan edi. Hamrohlarining zaharxandalari esa yarasiga tuz sepgandek ta'sir qilardi. "Sizlar meni mazah qilyapsizlar, masxara qilyapsizlar." "Yo'q, nega endi masxara qilar ekanmiz? Shunday yara bilan qanday tirik yurganingga hayronmiz. Xolos. Lot haqqi qasam ichib aytamanki, Muhammad seni ado qilibdi, ey Ubay, yaraga qaranglar. Yara emas bu, naq o'lim chuquri." Ammo Ubay haqli edi. Uning ichida bir qo'rquv yashiringan, to'g'ri so'zligi uchun amin deb nom chiqargan bir kishi "seni o'ldiraman" deb aytdimi, uning so'zini nazar pisand qilmaslik mumkin emas. Yo'l yurgan sari Ubayning vujudidagi og'riq kuchayib, oxiri yerga yiqilib yotib qoldi. Endi o'zini hech kim ko'tarib ketmasligini, bu qumlikda abadiy qolib ketishini sezdi. Quloqlari shang'illab, xayolida faqatgina "seni men o'ldiraman, ey Ubay," degan nido aylanardi. Qo'llari bilan quloqlarini qattiq siqsa ham, baribir shu so'zlar eshitilaverar, vahimadan ichi-yu tashi dir-dir titrar edi. Hamrohlari uning hazillashmaganiga, dardi chindan ham jiddiy ekaniga nihoyat ishonch hosil qilishdi. Lekin unga yordam berishdan ojizliklarini ham tushuna boshlashgan edi. "Qani aytchi, chirigan shu suyakka kim hayot bera oladi?" deb masxara qilgani esiga tushdi.
Ubayni hammadan ham dahshatga solgan narsa bu savolga olgan javobi edi. Ularga Alloh hayot beradi va Alloh seni jahannamga tiqadi. Hamisha to'g'ri so'zlagan bu muborak insonning javobidan dahshatga tushmasdan iloji yo'q. To'satdan ko'zlari olaydi. Qiyofasi qo'rqinchli tus oldi. Unga qarab turganlar lolo hayron edilar. Senga nima bo'lyapti, ey Ubay? Oh, jonim. Ubay bir nimalar demoqchi bo'lib o'zini majburladi, lekin kuchi yetmadi. Endi orqaga qaytish mumkin bo'lmagan bir yo'lga kirgan va bu yo'lning oxiri sodiq zotning xabari ila jahannamga tutashgan edi. Uning ko'ziga dahshatli mavjudotlar ko'rina boshladi. Ta'rifiga til ojiz bu mavjudotlar uni chambarday o'rab olayotganday, bu chambar borgan sari toraya boshladi. O'lim farmoni bilan kelgan malaklar uning iflos ruhini orqasiga urib-urib chiqarib olib ketishdi. Yerda esa nafas olmay yotgan jasad qoldi. Shu damgacha hech narsani tushunmay qarab turgan hamrohlari endi hamma narsaga tushunib yetishdi va Ubayning loshini qumga ko'mib yana yo'llarida davom etdi. Uning o'limi deyarli hech kimni qayg'uga solmadi. Bir cholning o'limi g'oliblik nashasi surishlariga laxt qilsinmi? Qolaversa, Uhudda qanchadan qancha navqiron yigitlar tuproqqa bergan makkaliklar uchun uning o'limi hech narsa emas. Qo'shin Makkaga yaqinlashganida Hazrat Hamza roziyallohu anhu ning qotili Vahshiyga jarchilik vazifasi topshirilib yo'lga chiqarildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hamroul Asaddan chiqqanlarida bir karvonga duch keldilar. Karvondan bir kishi ajralib huzurlariga keldi va Ravhoda Abu Sufyonga duch kelishganini aytdi. So'ng uni xabarini qanday bo'lsa shu holicha yetkazdi. Buni eshitib Rasululloh alayhissalom Hasbunalloh va ni'mal vakil deb qo'ydilar. Oradan ko'p vaqt o'tmay Makka qo'shini yo'lida davom etgani haqida xabar keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham qo'shinlariga Madinaga qaytishni buyurdilar. Ikkinchi jang ro'y bermadi, ammo shu holatda ham musulmonlar mushriklardan cho'chimasliklarini isbot etishdi. Uhud jangi paytida bir necha hamrohi bilan birga jang maydonini tashlab chiqib ketgan Usmon ibn Affon 3 kun Jalob tog'ida turdi, keyin Madinaga qaytib keldi. U Rasululloh alayhissalom Hamroul Asad safaridan qaytganlaridan so'ng huzurlariga kirib kechirim so'radi. Nabiy akram janobimiz unga og'ir so'z aytmadilar, faqatgina siz tog'ning etagini tutib uzoqlashdingiz deb qo'ydilar xolos. Qochganingizni ko'rdim, ketdingiz, lekin qaytib kel. Xosiyatsiz mehmon. Uhudda mushriklar birinchi zarbaga uchrashlari bilan jangni tashlab qochgan Muaviya ibn Mug'ira o'ziga tinch bir joyni topib olib yotdi. Tezda uyquga ham ketdi. Uyg'onganida esa jang tugabdi. Mushriklar Makkaga ketib qolishibdi ham. 1-2 kun o'ng-so'lda tentirab yurdi. Keyin Madinaga keldi. So'rab-so'rab Usmon ibn Affonning uyini topdi va eshigini taqillatdi. Eshikni Ummu Gulsum ochdi. Usmon ibn Affonni izlayapman. Uyda yo'qlar. Uni ko'rmasdan ketolmayman, qarzim bor dedi. Usmonni topib kelishdi. Muaviyaga ko'zi tushgan Usmonning tabi xira tortdi. Yaxshi ish qilmading kelib, ey Muaviya, qaytib ketsang xursand bo'lardim. Nima qilasan o'zingni ham, meni ham baloga qoldirib, dedi Usmon roziyallohu anhu. Alloh bizga yetar, u qanchalar yaxshi vakildir. Xo'sh, sen meni himoya qilmasang, kim himoya qiladi? Shu damgacha ovozini ham o'rinsiz balandlatmagan
Usmon dey odam uni ko'kragidan itarib, "Yo'qol bu yerdan, Uhudga kel. Bizni bu holga tushir deb seni chaqirganmidik?" deya olarmidi hech. Noiloj uyiga kirgizdi. Holbuki Madinada yuzlab muhojirlarning hali yarasi bitmagan, qon oqib turgan edi. Bomdod namozidan keyin Rasululloh alayhissalom Muaviya ibn Mug'ira bu kecha Madinada tunagan, uni qidirib topinglar dedilar. Hamma uni qidirishga tushdi, lekin hech qayerdan darak bo'lmadi. Muaviya Hazrat Payg'ambarga 2 marta kuyov bo'lib, Zinnurayn nomini olgan Usmon ibn Affonday bir kishining uyida yashirinib yotganini kim ham xayoliga keltirardi. Shu boisdan uning uyi qidirishga hojat bo'lmagan uylar orasiga kiritildi. Ammo shunday bo'lsa ham Usmon roziyallohu anhu xavotirda edi. Rasululloh alayhissalom Muaviya Usmonning uyida yashirinib yotibdi deb qolsalar nima bo'ladi? Yaxshisi buning bir ilojini qilish kerak. Shu xayol bilan Usmon roziyallohu anhu o'zi masjidga kelib Rasulullohning huzurlariga tiz cho'kdi. Ey Allohning payg'ambari, Muaviya mening uyimda, uni men yashirib panoh berdim. Usmon Rasulullohning yaxshi, ey Usmon, sen panoh berganga biz ham panoh berdik deyishlarini kutgan edi. Lekin unday deyilmadi. Rasulullohning sen Uhuddan qochib ketganing yetmagandek, yana qanday qilib bizning dushmanimizni yashirasan deyishlarini ham kutganlar ham bo'ldi. Lekin bunday ham demadilar. Voqea yoqmagani ochiq edi. Zotan Uhud falokatini keltirganlarga boshpanoh berish xush yoqadigan ish emasdi. Usmon roziyallohu anhu yolvorar, Rasululloh alayhissalom jim turar edilar. Nihoyat 3 kun ichida Madinadan chiqib ketishi shart, sharti bilan dedilar. Va Usmonning iltijolarini istamaygina qabul qildilar. Usmon chuqur nafas oldi. Atrofda turganlar Rasulullohni bunday qarorga kelishga majbur etgan yalinchoqlikdan mamnun bo'lishmadi. Lekin shunday bo'lsa ham Muaviya Madinada 3 kungacha bemalol aylanib yurishi mumkin edi. Vaziyat Muaviyaga tushuntirildi. 3 kungacha Usmonning uyida mehmon bo'lishi, ammo 4-chi kuni Madinada ko'rinsa o'ldirilishi aytildi. Madina motamxonaga aylangan, deyarli har bir uydan dod faryod eshitilardi. Rasululloh alayhissalom qadrdon amakilarini yana bir bor eslab qalblari o'rtangan holda faqat Hamza uchun hech kim yig'lamaydi dedi. O'sha kuni oqshom payti eshitilgan yig'i ovozi Hazrat Payg'ambarning e'tiborlarini tortdi. Alloh va Rasulining arsloni, shahidlarning ulug'i degan ovozlar keldi. Tashqariga chiqib masjid eshigida yig'layotgan xotinlarga ko'zlari tushdi. Keyin endi uylaringa qaytinglar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Sizlar vazifalaringni bajardilaring deya marhamat qildilar. Rasul akramdan duo olgan bu ayollar Sa'd ibn Mo'az, Usayd ibn Huvayr, Sa'd ibn Ubodaning xotinlari edi. Mehmonning ketkisi yo'q. Muaviyaga ajal o'qi otib bo'lingan edi. U o'ziga berilgan muhlat ichida Madinada tentirab yurdi. Ammo 4-chi kuni butun borlig'ini vahima qopladi. O'zini o'zi o'limga tutib berayotganini sezib turardi. Qolaversa, Rasululloh alayhissalom hamrohlariga Muaviyani falon joydan topasizlar deb aytgan va agar topilsa o'ldirishni buyurgan edilar. Ammor bilan Zayd ibn Horisa o'zlariga yuklatilgan bu topshiriqni eshitib, darhol o'rinlaridan turishdi va aytilgan tomonga yo'l olishdi. Hayot daftaringni yopadigan payt keldi, ey Allohning dushmani. Qo'qqis aytilgan bu so'zdan Muaviya bir sapchib tushdi. Orqasiga o'girilib o'ziga qarab turgan 2 kishini ko'rdi. Men endi yo'lga chiqmoqchi edim dedi. 3 kundan beri ketmay nima qilding Muaviya?
Lommim deya olmadı. Ortiqcha sözge hojat yok. Taqdirdan qochib bo'lmaydi. Havoga dast ko'tarilgan qilich uning hayotiga nuqta qo'ydi. Muaviya bu yerga qon to'kish maqsadida kelgan edi va o'zining qoni to'kildi. İki şerik vazifasını bajargach qaytib ketishdi.